Joriy yildan boshlab bandlik dasturi ijrosida yangicha tartib ishlab chiqildi. Yangi ish nuqta mehnat nuqta o'z elektron platformasiga har bir hududda aholi bandligi haqida ma'lumotlar har kuni kiritiladi. Yanvar oy yakunlari bo'yicha viloyat hokimligi ishchi guruhi tizimga kiritilgan bandlik ma'lumotlarini soliq solinadigan ba'zi ma'lumotlari bilan solishtirganda platformaga ma'lumot joylashtirish huquqiga ega bo'lgan shaxslar tomonidan ko'plab noto'g'ri ma'lumotlar kiritilganligi ma'lum bo'ldi. Bu haqda viloyat hokimligi 2024 yil yanvar oyida viloyatda aholi bandligini ta'minlash dasturi ijrosi muhokamasi chog'ida so'z yuritildi. Viloyat hokimi tomonidan mutasaddilarga tegishli mulohazalar bildirildi. Ta'kidlanganidek, joriy yilda dasturga muvofiq 350 mingdan ortiq kishini ish bilan ta'minlash rejalashtirilgan. Ishtixon, Toyloq, Jomboy, Qataqo'rg'on, Payariq, Urgut, Qo'shrabot, Oqdaryo tumanlarida bu borada kamchiliklar mavjud. Viloyat rahbari, viloyat hokimi o'rinbosarlari, tuman, shahar hokimlari, hokim o'rinbosarlariga hamda kambag'allikni qisqartirish va bandlik boshqarmasi boshliqlariga platformani kuzatib borish huquqi berilganligi ta'kidlandi. Demak, ular yangi ish nuqta mehnat nuqta o'z platformasiga yaratilayotgan ish o'rinlari to'g'risidagi real ma'lumotlar kiritilishini ta'minlashi va ularning soliq solinadigan bazaga ro'yxatga olishni nazorat qilishi kerak, dedi Erkinjon Turdimov. Kambag'allikni qisqartirish va bandlik boshqarmasiga har oyning 15-chi sanasiga qadar dastur doirasida yaratilgan ish o'rinlari to'g'risidagi ma'lumotlarni idoralararo elektron almashinuv orqali soliq boshqarmasiga taqdim etish borasida vazifalar belgilab berildi.